Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun biz sizlar bilan 65-darsimizning 5-qismida ko'rishib turibmiz. Demak, bu galgi darsimizda 41-misolga kelganmiz. Xo'p, bu yerda aytilyaptiki, tinglamani iching deyilyapti. Ya'ni mana bu nima degani? Mana bu. Xo'p, mana bu P degani 180 gradus degani. Demak, xo'p, 5 pi taqsim 3 bu nima degani ekan? 5 ko'paygan 180 gradus degan demak. 5 ko'paygan 180 gradus taqsim 3. Hop, endi 180 ni 5 ga 3 ga bo'lsam 60 gradus qoladi. 60 ni bunga ko'paytirsam 300 gradus degani bu. 300 gradus. Demak, 300 gradus degani, bu 300 gradus degani bu teng. Hop, 2 ko'paygan pi 2 ko'paygan pi necha? Pi'miz 180, 2 ga ko'paytirsam 360. 360 minus 60 ga teng, to'g'rimi? Mana shunda 300 gradusga teng bo'ladi. Mana shunga teng ekan bu. Endi, hop, kosinusda shunday narsa borki, kosinus 2 pi minus alfa bo'lsa, kosinus juft funksiya, shuning uchun kosinus juft funksiya bo'lganligi uchun hop, kosinus alfa ga teng degan xossa bor. Demak, bu alfa ga teng bo'lsa, mana bu narsamiz ham nimaga teng ekan? Kosinus 60 gradusga teng ekan, demak. Kosinus 60 gradusga teng ekan, bu esa 5 x minus 3. Bu teng mana bu nima degan? Ildiz ostida 2 ning kubi degani. 8. Demak, kosinusun 60 gradusda nechaga teng? 1 taqsim 2 ga teng. 1 taqsim 2 ning 5 x minus 3. Bu teng mana bu nima degani? 2 ning mana bu 3 taqsim 2si degani ildizni yo'qotish uchun. Demak, mana buni 2 ga aylantirishni nima qilaman? Darajasiga minus yozishim kerak bo'ladi. Minus 5 x minus 3. Hop, bu ham teng 2 ning 3 taqsim 2-siga. Endi mana bu ikkilarni tashlab yuboramiz. Demak, mana bu minusni qalsin ichiga ta'sir qildirsak, minus 5 x plus 3 teng 3 taqsim 2-ga. Hop, mana bu x'imizning oldida minus bo'lganligi uchun tenglikning u yoqiga 3 taqsim 2 esa bu yoqqa olib o'tsak, 5 x teng bo'lib qoladi 3 minus 3 taqsim 2-ga. Hop, endi umumiy maraj bersak, bunga 2 tegadi. 3 kere 2 6. 3 ketsa 6'dan. 3 kere 2 6'dan 3 ketsa, yana 3 taqsim 2 bo'lib qolarkan demak. 3 taqsim 2. Bu nima degani? X teng 3 ni taqsim. Mana 5 ni 2 ni oldiga olib o'tsak, 5 kere 2 10. Yoki 3 taqsim 10 yoki bo'lmasam 0.3 degan javob bo'ladi do'stlar. Xo'p, bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, B javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 42-misolimiz. Bu yerda aytilyaptiki, funksiyaning aniqlanish sohasini toping deyilyapti. Xo'p, bu funksiyani aniqlanish sohasiga ko'ra nima bo'lishi kerak? Ildiz ostidagi mana bu qiymat avvalambor 0 dan katta yoki teng bo'lishi kerak. Kamida 0 ga teng bo'lishi kerak yoki bo'lmasam doim 0 dan katta bo'lishi kerak bo'ladi. Xo'p, ildiz ostidagi narsa musbat darajali. Xo'p, bu nima degan ekan? 9 minus x kvadrat katta yoki teng 0 ekan birinchisi. Xo'p, yana ikkinchi shart nima bo'lishi kerak? Mahraj 0 ga teng bo'lmasligi kerak funksiyada. Demak, xo'p, 5 x minus 2 darajasi minus 1 teng emas 0 ga. Mana shu ikkita shartni bajarsa, uning nimasi kelib chiqadi? Aniqlanish sohasi kelib chiqadi do'stlar, demak. Xo'p, mana bunga ko'ra birinchisini hisoblashni boshlasak, mana buni 0 ga tenglasak, nima bo'ladi? X kvadrat teng 9 bo'lib qoladi. Bu yerdan x teng plus hamda minus 3 ga teng bo'ladi do'stlar. Plus hamda minus 3 ga teng bo'lsa, xo'p, endi bunga oralab olsam mana shu uchun. Xo'p, mana bu yerda 3 bor, mana bu yerda esa minus 3 bor. 3 dan kattaroq son 4 bersam, mana shu tengsizlikka. Xo'p, 4 ning kvadrati mana bu 9 dan katta bo'ladi. 4 ning 16 ning oldida minus bo'lganligi uchun, demak, manfiy ekan.
Hop 0 versam müsbet. Hop minus 4 versam ham manfi. Şartga ko'ra nima? Müsbet oraliq yechim biz uchun. Ya'ni mana bu oraliq yechim. Ya'ni minus 3 dan 3 gacha edi dastlab. Lekin bitta şart bor endi bu yerda. Mana bu nima bo'lmaslik kerak? Teng emaslik shartini ham tekshirib qo'yishimiz kerak bo'ladi bu yerda. Ya'ni hop yozamiz. 5 ning x minus 2-si teng bo'lmaslik kerak 1 ga. Hop bu yerdan 5 ning x minus 2-si teng bo'lmasin 5 ning. Mana 1 nima deb yozib olaman? 5 ning 0-chi darajasi, ya'ni har qanday sonning 0-chi darajasi 1 ga teng. Shuning uchun demak yozamiz. 5 larni tashlab borsak x minus 2 teng emas 0 ga. Bu yerdan x teng bo'la olmas ekan 2 ga. Ya'ni x'imiz 2'ni qabul qila olmas ekan. Lekin 2 qayerda bor? Mana bu yerda 2 bor. Demak biz 2'de to'xtalib o'tarkanmiz mana bunaqasiga yechimni. Ya'ni nima bo'lar ekan? Minus 3'dan minus 3 kiradi. 2 gacha 2 kirmaydi. Maqsad uni nima qilmaslik? 2'ni qabul qilmaslik uchun kirmaslik shartini belgilaymiz. Va yana 2 kirmaydi. 2'dan 3 gacha. Mana shunday javob bo'ladi do'stlar. Xo'p, bunday deyilgan javob esa, xo'p, qaysi javobda? Mana B javobda keltirilgan ekan aziz do'stlar. Xo'p, 43-chi misolimizda ham tenglamani yeching deyilyapti. Xo'p, yozib olamiz. Mana bu nima degani? 3 ning 4 x'si bo'lgan hamda ko'paygan 3 ning 5-si bo'lgan, to'g'rimi? Mana shunday ko'rinishda yozib olsam, ular mana bu bilan bir xil, chunki ko'paytmada nima bo'ladi? Darajalar bir-biriga qo'shiladi. Mana shu bilan bir xil, shuning uchun yozib oldim. Bunisini ham xuddi shunday qilib yozib olaman. 2 ning 4 x'i ko'paytirilgan. Demak, 2 ning 4 x'i hamda ko'paytirilgan 2 ning 7-si ekan bunda 2 ning 7-si darajasi. Xo'p, minus bunisida ham 3 ning nimasi 4 x'inchi darajasi hamda ko'paytirilgan 3 ning 3-si ekan. Minus yozamiz yana minus. Xo'p, bunisi 2 ning 4 x'inchi darajasi ko'paytirilgan 2 ning 4-si. Bu ham teng ekan 0 ga. Demak, endi biz uchliklarni alohida yozamiz. Ya'ni mana bu 3 ni bu yoqqa olib o'taman, buni esa buni o'rniga olib o'taman. Ya'ni maqsad uchliklarni birlashtirib olish. Ya'ni 3 ning 4 x'inchi darajasi ko'paygan 3 ning 5-si minus 3 ning 4 x'inchi ko'paytirilgan 3 ning 3-si. Xo'p, buni bu yoqqa yozsam minus 2 ning 4 x'inchi ko'paygan 2 ning 7-si. Hop, yana minus mana bu 2 ning 4 x'inchisi ko'paytirilgan 2 ning 4-si mana teng 0. Endi mana shu yerda yozamiz. Hop, mana bu 3 ning 4-chi darajasini ikkalasidan ham hamda 3 ning 3-sini mana bundan chiqarib yuboraman. Hop, yozsam mana bu yerdan 3 ning 4 x'inchisi ko'paygan hamda 3 ning 3-sini ham qasdan tashqariga chiqaraman. Shunda mana buning o'rnida 3 ning 5-ni 2-si qoladi. Shunda 9 minus bu yerda nima qoladi? Faqatgina 1 qoladi ularning o'rnida. Mana buning o'rnida. Xo'p, minus hamda yana mana bu yer minus. Bunisidan ham 2 ning 4 x'inchisi va 2 ning 4-sini birdaniga qasdan chiqaraman. 2 ning 4 x'inchisi ko'paygan 2 ning 4-si. Qavsning ichida qolyapti. Mana buning o'rnida 2 ning 3-si, ya'ni 8. Hop, mana bu minus chiqarilgani uchun qavsning tashqarisiga. Mana bu yer musbatga aylanib qoladi. Musbat, mana bu yerda 1 qoladi. Plus 1. Bu teng 0 ga. Demak, yozamiz endi. Shu yerda. Mana buni 3 ning 4 x'inchisi ko'paygan 3 ning 3-si mana bu nima qoladi? 9 dan 1 ketsa ko'paygan 8 bo'lib qoladi. Minus 2 ning 4 x'inchisi ko'paygan, ya'ni 2 ning 4-si.
Mana bu ise ko'paygan nima qoladi? 9 bo'lib qoladi. Bu ise teng 0 ga. Xo'p, endi shu yerda mana shunday turishcha birdaniga 9 ga ham 8 ga ham bo'lib yuboraman. 8 ga bo'lib yuborsam mana bu 8 dan qutulamiz. Bir vaqtning o'zida hamda 9 ga bo'lganimda mana bu nima bo'ladi? 9 ning 3 ning 3-sidan ikkitasi ketadi. Demak, bittasi qoladi. Yozamiz mana bu yerda 3 ning 4 x'si ko'paygan 3 ning bittasi qoldi. Va minus 2 ning 4 x'si qoldi unda. Ko'paytirilgan 2 ning mana bu 8 ga bo'lganimda mana bu nima degani? 16. 16 ni 8 ga bo'lsam 2 ga teng 2 qoldi o'rnida. Ko'paytirilgan 9 ga bo'lganda mana bu 9 dan qutuldik biz. Demak 0. Mana bu 9 ketdi o'zi. Mana shu holatga keldi demak. Xo'p, endi darajalarni qo'shib qo'yaman. Mana bu 4x ga mana bu 3 ning birinchi darajasini qo'shaman. Shunda 3 teng 4x plus 1. Mana bu minus qiymatni tenglikni yo'qqa olib o'taman. Shunda 2 ning va darajalarini yana qo'shib boraman bularning ham. 4 ning x-inchisi va plus 1-inchisi. Mana shu holatga keldik. Endi mana bu qiymatni buning mahrajiga olib o'taman. Xo'p, olib o'tib yozsam, xo'p, nima bo'lib qoladi? Xo'p, 3 ning 4x plus 1-inchi darajasi taqsim 2 ning 4x plus 1-inchi darajasi va bu teng 1 ga bo'lib qoladi. Mana bularning darajalari bir xil bo'lganligi uchun bitta qasning ichida yozsam bo'laveradi demak. 3 taqsim 2 ning 4x plus 1-inchi darajasi teng mana bu 1 ni esa 3 taqsim 2 ning 0-inchisi deb yozib olaman. Yozib olaman va 3 taqsim 2 lar bir xil bo'lganligi uchun shundayligicha tashlab yuboraman. Shunda 4x plus 1 teng bo'ladi 0 ga. Bu yerdan x teng 1 bu yoqqa o'tsa minus bo'lib o'tadi, 4 ga bo'lsa minus 1 taqsim 4 hosil bo'ladi demak. Ha, bunday deyilgan javob esa ko'rib turibmizki, mana B javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 44-misolimizda ham xuddi shunday. Xo'p, mana bu 2 ni yozib olaman. Yana boyagidek qilib 2 ning 3 x-inchisi ko'paygan deymanda 2 ning 7-inchisi deyman. Va mana buni yozmaymanda, mana buni yozaman. Hozirga o'xshab yodam yo'qolib o'tmaslik maqsadida yozaman mana bu 2 ning plus 2 ning 3 x-inchisi yana 3 x-inchisi ko'paygan 2 ning 5-inchisi. Xo'p, endi mana bu 5 ni yozaman. Xo'p, 5 ni yozsam plus 5 ning 3 x-inchisi ko'paytirilgan 5 ning 4-inchisi va minus 5 ning 3 x-inchisi hamda ko'paytirilgan 5 ning 5-inchisi ekan bunda ham. Xo'p, 5 ning 5-inchisi teng 0 ga. Endi mana bulardan 2 ning 3 x-inchisi va 2 ning 5-inchisini qasni tashqariga chiqarib yuboraman. Shunda 2 ning 3 x-inchisi va ko'paytirilgan 2 ning 5-inchisi qasni tashqariga chiqib ketdi. Shunda qasning ichida qolyapti 2 ning 2-inchisi, ya'ni 4 plus mana buning o'rnida esa 1 qoldi, plus 1. Xo'p, endi yana plus mana bundan ham 5 ning 3 x-inchisi hamda 5 ning 4-inchisini qasni tashqariga chiqarib boraman. Shunda qasning ichida qoladi. Mana buning o'rnida 1. Mana buning o'rnida esa minus nima qoladi? 5 qoladi do'stlar. Va bu teng 0 ga. Demak, mana buni yozaman. 2 ning 3 x-inchisi ko'paygan 2 ning 5-inchisi. Xo'p, 4 ni 1 ga qo'shsam ko'paygan 5 bo'lib qoladi. Xo'p, mana bu yerda mana bu 1 dan minus 5 ketsa minus 4 qoladi. Shuning uchun mana bu yerga minus qo'yamanda. Yoki bo'lmasam tenglikning yo'qiga 1 dan olib o'taman. Tenglikni yo'qiga olib o'tsam musbatga aylanib ketadi va xo'p 5 ning 3 x-inchisi ko'paygan 5 ning 4-inchisi va ko'paygan 4 bo'lib qoladi endi bu yerda. Mana shu holatga keldi. Endi bir vaqtning o'zi mana 5 dan va men nima qilishim kerak? 4 dan qutulishim kerak. Shuning uchun nima qilaman? 5 ga va 4 ga bo'lib yuboraman. Xo'p, mana bundan 3 ning 2 ning 3 x-inchisi xo'p 4 ga bo'lsa, mana bu 2 ning 5-inchisi nima bo'ladi? 4 degani 2 ning 2-inchisi degani. Mana bundan nima qiladi? 2 ning 3-inchisi. 2 ning 3-inchisi. 5 dan qutulamiz. Demak, ketdi bu.
Xo'p, bunisi da ham xuddi shunday 5 ning 3x-chisi ko'paytirilgan 5 ni bo'lganimda mana bu nima bo'ldi? 5 ning 3-chisi qoldi bu yerda 5 ning 3-chisi va ko'paygan 4 dan qutuldik demak. Endi darajalarni bir vaqtning o'zida qo'shib boraman. 2 ning 3x-chisi plus 3 teng 5 ning 3x-chisi plus 3. Endi 5 ning 2 ning mahrajiga olib tushaman. Ya'ni 2 ning 3x-chisi plus 3 taqsim 5 ning 3x-chisi plus 3. Va bu teng nimaga? 1 ga. Xo'p, buni ham yozaman. 2 ning bir xil bo'lganligi uchun darajalarni bitta qavsning ichiga yozaman. 2 taqsim 5 ning nima bo'ladi? 3x plus 3 teng 2 taqsim 5 ning 0-chisi deb yozib olaman mana bu 1 ni. Shunda mana bu 2 taqsim 5 larni tashlab yuborsak, suv darajalari qoladi 3x plus 3 teng 0 ga. Bu yerdan x teng, bu yoq 3 ga qo'ysa minus 3, 3 ga bo'lsam minus 1 qoladi o'rni. Demak javobimiz nima ekan? Minus 1 ekan do'stlar. Bu esa mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, bu yerda ham xuddi shunday. Demak mana buni yozamiz. Va uning oldiga mana buni olib o'tamiz. Xo'p. 2 ning 5x-chisi deb yozib olamiz. Ko'paygan 2 ning 6-chisi. Va minus 2 ning, ya'ni bunisi ham 5x-chisi hamda ko'paygan 2 ning 3-chisi ekan bu. Xo'p, endi mana buni yozamiz. Xo'p, minus 7 ning 5x-chisi ko'paytirilgan 7 ning 2-chisi ekan bu. Va minus yana 7 ning 5x-chisi bunisi ham ko'paygan 7 ning o'zi ekan bu. Teng 0 ga. Demak, mana bundan 2 ning 5x-chisini hamda 2 ning 3-chisini qasdan tashqari chiqaraman. Shunda mana bu 2 ning 6-chisining o'rnida 2 ning 3-chisi qoladi, ya'ni u 8 yozaman. 8 bu yerda esa 1 qoladi. Mana bu yerda 1 minus 1. Xo'p, bunisidan ham minus 7 ning 5x-chisini hamda ko'paytirilgan 7 ning o'zini chiqarib yuboraman qasdan tashqariga. Xo'p, bunda 7 qoladi bu yoqda, bu yoqda esa 1 qoladi. 7 minus 1 ekan. Yo, 7 minus 1 emas, chunki 2 ta minus bo'lganligi uchun minusni qasdan tashqari chiqarsam, o'rta musbat bo'lib qoladi. 7 plus 1 bo'lib qoladi. Va bu teng 0 ga. Xo'p, endi mana bu nechi bo'ladi? 7 dan 1 ketsa 8, 8 dan 1 ketsa 7. Demak, 2 ning 5x-chisi ko'paygan 2 ning 3x-chisi 3 ko'paygan 7 va minus 7 ning 5x-chisi ko'paygan 7. Mana bu esa ko'paygan 8 ga aylanib qoldi. Bu teng 0 ga. Endi bir vaqtning o'zida yana hozirgiga o'xshab hamda 7 ga va 8 ga bo'lib boraman. 7 ga bo'lsam mana bu 7 dan qutuldim. 8 ga bo'lganda mana bu 2 ning kubi 8. Mana bu 7 dan ham mana 8 dan ham qutuldim. Demak mana bu minus 7 ning 5x-chisi qoldi. Uni tenglikning yo'q olib o'taman. 2 ning 5x-chisi teng bo'lib qolar ekan 2 ning 7 ning 5x-chisiga. Endi shu yerda mana buni 7 ning 5x-chisini 2 ning 5x-chisining mahrajiga olib tushaman. 2 ning taqsim 7 bo'lib qoladi. 5x-chisi ko'sining ham 5x bu yerda esa 1 qoladi. Xo'p, mana bu darajalari bir xil 5x bo'lganligi uchun ularni bitta darajada yozaman, ya'ni 2 taqsim 7 ning 5x darajasi teng mana bu 1 ni 2 taqsim 7 deymanda darajasiga 0 qo'yib qo'ysam u 1 ga aylanadi. Mana bu 2 taqsim 7 larni tashlab yuborsam 5x teng 0 ga. Bu yerdan x teng nimaga? 0 ga ekan do'stlar. Xo'p, 0 degan javob esa mana D javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 46-chi misolimiz. Bu yerda aytilyapti, tenglamani yeching deyilyapti. Demak, mana buni yozamiz yana boyagiga o'xshatib. Xo'p, 6 ning x-chisi deb yozib olaman. 6 ning x-chisi. Endi mana bu minus bo'lganligi uchun nima bo'lgan? U mahrajda bo'lgan 2 6 ning
Yani derece, ikinci derece. Bu neçige teng? 36'ga teng. Hop, minus, bunusunu yazıp olaman. Minus, bana bir taksım 6 endi bu yerda, doğru mu? Bir taksım 6. Ana şunu yazaman da 6'nin deyman. Bana bunu yazıp olaman. Bana bu kıymetini. Ana şu kıymetini 6'nin deyman da minus 3 minus x'inci derecesi deyip yazıp olaman. Ana şu vaxtı bunu nimaga aylanadi? Mana bu minus bir ko'payatda 6'nin x minus 3'üncüsi bo'lib qoladi. Bu nima degani? Mana shu narsani mana bu yerga yozaman demak. Hop, 6'nin x'inci taqsim 6'nin kubi endi. Ya'ni 36 ko'paygan 6 deb qo'ysam ham bo'laveradi. Hop, endi plus bunisiga keldik. Hop, mana bu nima endi bu? Mana bu x minus 1 taksim 2. Yani 36'nin ildizi mana bu 2. Yani 36'dan ildizi varsam ne oqaladı? 6'nin. Mana bunu yazam. Yani mana bir yerde soddaroq ko'rinishda keltirib olaman. Hop, soddaroq ko'rinishda keltirib olaman. Hop, ildiz ostida 36'nin masa x minus 1 derecesi. Hop, bu nimaga teng? 6'nin x minus 1 derecesiga. Mana shuni endi soddaroq ko'rinishda yozaman mana bu yerda. 6'nin x intisi ekan. Hamda taqsim 6 ekan. Bu esa nimaga teng ekan? 246 ga teng ekan. Xo'p, 246 ni yozdim mana 246. Xo'p, ko'rib turibmizki, suratda hammasi 6 ning x intisi bo'lib qoldi endi. Xo'p, 6 ning x intisini qasdan tashqariga chiqarib ko'ramanda, 6 ning x intisini qasning ichida qoladi. Umumiy mahraj 36 ning kubi ekan, ya'ni. Mana bunga 36 ni o'zini ko'paytiraman. 36 ning kubi deyman, kechirasizlar, 6 ning kubi ekan. 36 ko'paygan 6 mana, eng kattasi. Mana bu 6 ning kvadrati, mana bu esa 6 ning o'zini qo'shsam kubi bo'ladi. Hop, mana bunga esa 6 ni ko'paytirsam 6 ning kubiga aylanadi. Demak, 6 ning x-inchi darajalari qasdan tashqariga chiqib ketdi. Mana buning o'rnida 1 qolgan, hammasining o'rnida, demak 6 minus 1 plus 36 ekan. Taqsim. Hop. 6 ning kubi deb ketaylik, 6 ning kubi. 6 ning kubi. Teng bu 246 ga. Demak, 6 ning x-inchisi mana bu necha bo'ladi? 6 dan 1 ketsa 5, 36 ga qo'shsam ko'paygan 41. To'g'rimi? Taqsim 6 ning kubi. Bu teng mana bu 246 ga. 246 ni 41 ga bo'lib yuborsam necha qoladi? 6 qoladi. Demak 6 6 ning x-inchisi teng mana bu 6 ning kubi. Bu yoqqa o'tsa mana bu 6 ning 1-inchisiga qo'shilib 6 ning 4-inchisiga aylanadi. 6 larni tashlab borsam x teng 4 ga teng degan javob kelib chiqadi do'stlar. Demak, bunday degan javob esa mana y javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 47-misolimizda tenglamaning deyapti. Kichik ildizini toping. Hop, mana buni yozib olamiz yana hozirgidek ularni alohida-alohida qilib. Ya'ni 2 ning minus 4 x'inchisi ekan bittasining x'ining kvadrati ham bor ekan. Hamda ko'paytirilgan 2'nin 2'inchisi ekan bunisi. Minus 3 ko'paygan 2'nin minus 4 x'inin kvadrati. Va bu teng ekan 2'nin minus 16'inchisiga. Mana bu 2'nin, mana bu minus 4 x kvadratini qasdan tashqariga chiqarib borsam ikkalasidan ham 2'nin minus 4 x'ning kvadrati qavs ichida qolyapti. Mana buni 2'nin 4 ikkinchisi, ya'ni u nechiga teng? 4 ga. Xo'p, 2'nin darajasi 4 minus mana buning o'rnida 3 qolyapti, faqatgina 3. Bu teng 2'nin minus 16'inchisiga. Xo'p, mana bu ayirma bari 1 ga teng. Shuning uchun tashlab borsak ham bo'laveradi. Demak 2'nin minus 4 x kvadratı teng 2'nin minus 16'inchisiga. İkkilerini tashlab yuborsam minus 4 x kvadrat teng bo'ladi minus 16'ga. Hop, minuslar yo'qolib ketadi. Demak 16'ni minus 4 minus 16'ni minus 4 ko'paytirsam x kvadrat teng bo'lib qoladi 4'ga. Bu yerdan x teng
2 hamda x teng yana minus 2 ge. Yani plus minus 2 ge teng. Biz de şartga ko'ra nima deydigan kichik ildizini toping. Yani 2 dan minus 2 albatta kichik. Minus 2 ekan javobimiz bu esa mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 48-chi misolimiz. Tenglamani yeching. Mana bu narsa nima degani? 1 taqsim 7 degani 7 ga aylantirishim uchun darajasiga minus ko'paytirishim kerak. Shuning uchun 7 deyman-da darajasiga minus ko'paytirsam 2x minus 3 ga aylanib qoladi. Hamda plus mana bu nima degani? 7 49 7 ning kvadrati, ya'ni 7 ning kvadrati deyman-da kvadrat x minus 1 ga ta'sir qiladi, ya'ni 2x bo'lib qoladi va minus 2 bo'lib qoladi. Plus 7 ning 2x hamda minus 1 ekan. Bu teng ekan 299 ga 399 ga. Hop, ularni alohida-alohida yozib olaman. Mana bu nima degani? 7 ning 2x hamda minus 3 taqsim, ya'ni mahrajda 7 ning kubi degani. Yozib oldim musbat. Plus mana bu ham 7 ning 2x inchisi. Mahrajda esa 7 ning kvadrat. Plus mana bu ham 7 ning 2x mahrajda esa 7 ning o'zi teng ekan 399 ga. Xo'p, bu yerdan 7 ning 2x ni qasni tashqariga chiqarib yuboraman-da va umumiy mahraj bersam mana shu holat 7 ning 2x yo'q holati deb hisoblab, umumiy mahraj 7 ning kubi, ya'ni mana bunga 7 ni ko'paytirishim kerak, mana bunga esa 7 ning kvadratini ko'paytirishim kerak. Shunda umumiy mahrajga aylanib qoladi. Mana buning o'rnida 1 qolgan plus mana buning o'rniga 7 ko'paydi plus mana bu esa 7 ning kvadrati, ya'ni 49 taqsim umumiy mahraj 7 ning kubi bo'ldi. Va bu teng 399 ga. Xo'p, 7 ning 2x 1 ga qo'shsam 7 ni 8 8 ni qo'shsam 49 ga. Xo'p, 49 ga 8 ni qo'shsam 57 ga teng ko'paytirilgan 57 taqsim 7 ning kubi. Mana bu teng 399 ga. Demak, 399 ni mana bu 57 ga bo'lib yuborsam nechchi bo'ladi? 7 qoladi. 7 kere 7, 7 kere 7 49. Hop, 4 yonda 7 kere 399. Demek 7 qoldi. Hop, 7 ning 2x qoldi mana bu tomonda. Mahrajda 7 ning kubi bu yoqqa o'tadi-da 7 ning 1-chi darajasi bilan qo'shilib 7 ning 4-chi darajasi hosil bo'ladi. 7 lar tashlab yuborsam 2x teng 4 ga. Bu yerdan x teng 4 ni 2 ga bo'lsam 2 ga teng. Demak, tenglamamizning yechimi 2 ga teng ekan do'stlar. Xo'p, bunday deyilgan javob esa mana D javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 49-chi misolimiz. 18 va deyapti. Mana bu tenglamaning ildizi orasidagi ayirmani toping. Demak, mana buni avval ildizini topib olishimiz kerak bo'lgani uchun. Xo'p, mana buni yozaman 2 ning x-inchisi. Va taqsim 2 ning 4-chisi degani minus 4 degani plus 2 ning x-inchisi ko'paygan 2 bu safar. Bu teng 132 ga. Hop, 2 ning x-inchisini qas tashqariga chiqarib borsam umumiy mahraj nima bo'ladi bu yerda? 2 ning 4-chisi. Mana bu 2 ning 4-chisi ko'paysa, mana buning o'rnida 1 qolgan 1 plus 2 ning 4-chisi degani 16 degani 16 ni 2 ga ko'paytirsam 32 ga teng degani. Hop, 32 taqsim hop 2 ning 4-chisi. Bu teng 132 ga. Demak, 2 ning x-inchisi 32 ga 1 ni qo'shsam 33 taqsim 2 ning 4-chisi teng 132 ga. Hop, endi 132 ni bo'lib yuborsam 33 ga. Nechi qoladi? 4 qoladi. Mana buning o'rni 4. Hop, 4 nima degani? 2 ning 2-chisi degani. Demak, 2 ning x-inchisi teng, mana bu 2 ning 4-chisi bu yoqqa ko'payib, 2 ning 2-chisi qo'shilsa unga 2 ning 6-chisi hosil bo'ladi. Ikkilarni tashlab yuborsam x teng 6 ga. Hop, endi x imiz 6 ga teng ekan. Bizda shartga ko'ra nima deyilgandi?
Hop, 6 demek 18 dan ayirib qo'yishimiz kerak 6ni. Bu teng 12 ga. Demak, javob 12 ekan aziz do'stlar. Bu esa mana Y javobda keltirilgan. Hop, demak 50-misolimizda agar mana bu bo'lsa deyapti, mana buning qiymatini hisoblang deyapti. Hop, mana buni yozishim mumkin. 3 ning 5 eksinchisi hamda ko'paygan 3 degani u. Plus, mana bunisi esa 3 ning 5 eksinchisida minus 1 bo'lganligi uchun mahrajga 3 bo'ladi bu safar. Teng 30 ga. Hop, 3 ning 5 eksinchisini qasdlash qaray chiqarib borsam va umumiy mahraj nima bo'ladi? 3 bo'ladi. Mana bunga 3 ko'payadi. Hop, 3 ko'paysa mana bu 3 qoldi. 3 + 3 9. 9 + 1 taqsim 3 teng bu 30 ga. 9 ga 1 ni qo'shsam 10, 10 ni mana bu 30 ni 10 ga bo'lib borsam bu yerda 3 qoladi. Demak, 3 ning 5 eksinchisi teng mana bu 3 ning 1 bilan mana bu 3 ning 1-chisi qo'shilsa 3 ning 2-chisi hosil bo'ladi yo ko'payib. Demak, 3 larni tashlab borsam 5 x teng 2 ga. Bu yerdan x teng 2 taqsim 5 ga. Endi shartga ko'ra nima deyilgandi? Mana buni hisoblashimiz kerak edi o'rniga borib qo'yib. Demak, x ning o'rniga 2 taqsim 5 qo'yamiz. 2 taqsim 5 taqsim 2 taqsim 5 plus 1 tenglik 2 taqsim 5 taqsim maraj bersam mana bunga 5, 2 ga 5 qo'shilsa 7 taqsim 5 tenglik 2 taqsim 5 ko'paygan 5 taqsim 7 ga aylanadi mana bu. Va 5 lar qisqarib ketib 2 taqsim 7 degan javob qolar ekan do'stlar. Bunda deyilgan javob esa mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. Demak do'stlar, shu yerda darsimizni yakunlaymiz. Kelgusi 51-misolning 6-qismimizda ko'rasizlar. Ungacha esa xayr, sog'omon bo'linglar.